Bugungi kunda Toshkent shahrida 10813 ta ko'p kvartirali uy joy mavjud. Shundan 9545 ta uy boshqaruv kompaniyalari, 310 ta uy shirkatlar, 392 ta uy bevosita mulkdorlar tomonidan boshqariladi. Ko'p qavatli uylar atrofida bajarilayotgan obodonlashtirish, yo'l qurilish hamda ta'mirlash ishlari bilan tanishish maqsadida Chilonzor va Uchtepa tumaniga bordik. Dastlabki manzil Chilonzor tumanining Shuhrat mahallasi bo'ldi. Mahallada 20 ta ko'p qavatli uy joy mavjud bo'lib, ularga bitta boshqaruv servis kompaniyasi xizmat ko'rsatadi. Hududda borganimizda obodonlashtirish ishlariga jalb etilgan turli tegishli tashkilot vakillarini ko'rdik. Hududda chiqindilar, xazonlari tozalanayotgani bizni quvontirgan bo'lsa, bu ishlarda mahalliy aholining qatnashmayotgani tobimizni xira qildi. Hudud okrug rahbari Rahimjon Sobirovning aytishicha, uylar atrofida, yo'laklar chetida, chiqish eshiklari tagida aholi tomonidan chiqindi tashlab ketish holatlari bo'lmoqda. Mana asosan hozir hududlarda joylarda o'rganib chiqyapmiz, asosan fuqarolar tarafidan shu orcha chiqindilarni uydan uy qismidan chiqqanda podest qismini o'z podest holatlariga tashlab ketgan holatlarni ko'ryapmiz. Shu fuqarolarga murojaatimiz shuki, hududda har bir ostonada o'z uyini o'z asrash kerak. Har bitta fuqarolar mas'ul shu narsaga. Bu boshqa servis kompaniyasi yoki tuman hokimligi yoki bironta mutasaddi xodimlar, mahalla raislari bunga narsaga javob bermas yoki misol uchun mas'ul emas bu holatlarga. Fuqarolarni o'zlari o'sha musulda osha chiqindilarni tashlash maskani o'zi markazi bor o'sha MSPlar va o'sha joylarga olib borib tashlash kerakdi manzillarga. Har bir hududda yashaydigan aholi o'zi yashaydigan hududni boshqaruv kompaniyalarini kelib tozalab ketishini kutib yashamasligi, balki o'zlari ham bu ishni birgalikda bajarishi lozim deydi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vaziri o'rinbosari Ozoda Jo'rayeva. Toshkent shahrida 12 ta manada obodonlashtirish ishlarini olib borilmoqda. Bugungi kun holatida 2967 ta ko'p qavatli uylarimizda obodonlashtirish ishlari, ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Bu 117 ta mahallalarda barcha o'sha obodonlashtirish ishlari tashkil qilingan. Ko'p qavatli uylarimizda yashovchi fuqarolarimiz nafaqat boshqaruv kompaniyalarini tozalashini, balki o'zlari ham o'zi yashaydigan hududni tozalash ishlarida ishtirok etishlari kerak. Shu kuni Uchtepa tumanining Qo'rg'on tepa mahallasiga ham bordik. Hududda tuman hokimligi, boshqaruv servis kompaniyasi va tegishli tashkilot vakillari tomonidan bajarilayotgan ishlarga ko'zimiz tushdi. Ko'p qavatli uylar atrofida chiqindilar olinayotgani, chiqish eshiklarining bo'yalayotgani bu borada ishlar tizimli davom etayotganini ko'rsatadi. Tumanning Shirin mahallasida ham ishlar qizg'in kechmoqda. 13-dekabr kuni davlat rahbari aynan shu mahallaga tashrifi davomida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan tegishli topshiriqlar bergan edi. Hududga borganimizda aholi yo'l larda asfalt yotqizish oldidan maxsus texnikalar jalb etilganini ko'rdik. Sifatli kommunal xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish maqsadida hududdagi uylar reytingi yuqori bo'lgan Elrus boshqaruv kompaniyasiga biriktirilgan. Ko'p qavatli uylarga sensor lampalarni o'rnatish, uylarni kirish yo'laklari qismiga, eshiklariga qulflar, zamoklar o'rnatish, kerak bo'lsa ularni ta'mirlash, yo'lak qismlarini ta'mirlash ishlari, tom qismlarini joriy ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bunda bizga faqatgina boshqaruv servis kompaniyasi emas, bizga Uchtepa tuman hokimiyati, Uchtepa tuman prokuraturasi, shahar prokuraturasi ham kechagi kunduz bizdan yordamlarini ayashmayapti. Ma'lumot uchun Uchtepa tumanida 42713 ta xonadondan iborat 701 ta ko'p kvartirali uylar mavjud. Ularga 19 ta uy-joy mulkdorlar shirkatlari va 24 ta boshqaruv tashkilotlari xizmat ko'rsatmoqda.